Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nurdin Ergash kanalini ko'rib turganimdan xursandman. Do'stlar, navbatdagi ozish videomizga xush kelibsiz. Men ham yaqin yillargacha 120 kg vazn bilan kelganman. To'g'ri ovqatlanishdan foydalanib, 120 kg'dan 90 kg'ga tushganman. Tajribalarimni opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz bilan bo'lishib kelyapman yillar davomida. Agar siz ham ozmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Bugungacha chiqargan videolarimizni tomosha qiling. Bundan keyin ham kuzatib boring do'stlar. Obязательно obuna bo'ling. Birinchi chiqargan videom ozishlikka oid. Sizni telefoningizda ya'ni opovishenie bo'ladi. Videomizni boshlaymiz do'stlar. Singlimizmi, opamizmi kommentariya qoldiribdilar. Assalomu alaykum Nurdin aka. 14 kun bo'ldi parhezni boshlaganimga. Bugun taroziga chiqsam 1 kg'ga ham ozmagan ekanman. Nega deb savol qoldirgan ekan. Hozir tahlil qilib chiqamiz. Buni ko'rib chiqsak, birinchisi kam harakatlik, ya'ni kimdir ofisda ishlaydi, buxgalteriya bo'lib ishlaydi, bankda ishlaydi, kompyuterda o'tiradi, kimdir qaysidir opalarimiz tikuvchi, qaysidir aka-ukalarimiz taksist, fura haydaydi, kam harakat bo'lsa, kilogrammi kam, juda ham sekin-sekin ketadi. Endi ikkinchisi e'tibor beradigan narsamiz, bu singlimizmi, opamizmi aytayapti, Esozaxon, 14 kunda 1 kg'ga ham ozmabman debdi. 14 kunga 1 kg'ga ham ozmagan bo'lsangiz, siz ikkinchi e'tibor beradigan narsamiz, yegan narsangizni me'yordan oshirib yuboryapsiz. Sizga, например, 250 g, 300 g mumkin bo'lsa, siz, например, 450 g, 500 g'gacha yetgan bo'lishingiz mumkin. Qachonki ovqatlangan paytingiz to'yib yesangiz, insulin qarshiligi, insulin rezistent oshib ketadi. Insulin rezistent oshib ketsa, bunda bizda ya'ni natija bo'lmaydi. 1000 parhez taom yesak ham, kaloriyalarni hisoblab yemasak yoki qornimiz to'yguncha yesak parhez. Например, kimdir aytsa, faqat men grechka yeyapman, lekin deydi, ozmayapman deydi. Grechkan qancha gram yeyapsiz desam, gramini o'lchaganim yo'q, lekin deydi, to'yib mazza qilib yeyapman deydi. 5 mahal yemayapman, 3 mahal yeyapman deydi, lekin ozmayapman deydi. 3 mahal yeganda ham do'stlar, mana qarang. Men bitta narsani sizga aytayin. Men shuning uchun, ya'ni drobny pitaniya. Bizda drobny pitaniya nima uchun? 5 mahal regulyarno ovqatlansak, mana qarang. Например, mana buni insulin deylik. Mana. Birinchi mahal zavtrik yedingiz. Orada tamaddi qildingiz soat 10 larda. Keyin yana abed qildingiz. Abeddan keyin 16 da perikusni qildingiz va ujin qildingiz, ha? Mana bu yoqda hozir soatni qo'yib chiqamiz desiz sizlar bilan. Например, ertalabki 7 soat 3 soatdan keyin 10 soat 13 soat 16 soat 19, ha? Xo'p, 7 da, 10 da, 13 da, 16 da, 19 da ovqatlaring. 250 g'dan oshirmang. Mayli, 10 bilan 16 da birorta meva, yangi 2 dona olma, yangi o'rtacha kattaligi yoki bo'lmasa hozir xurmoni sezoni, xurmolardan siz bilan O'zbekiston xurmosi. Xo'sh, keyin qarang, endi, например, men ya'ni parhez taomlari yeyapman deydi. Parhez taomni yeydi, vaqti yo'q. Qachon yeydi, qay vaqt yeydi, vaqtga qaramaydi. Ketdi mana, bitta to'lqin ketmaydi-da. Manimda ketadi uje. Mana abetga borib to'yib yeydi, yana oshib ketadi. Keyin abetdan keyin ozroq yeydi, qorni och qoladi, ujinga borib yana to'yib ovqat yeydi. Bu yerda yog' qatlamidan yog'lar eriyotgan payt do'stlar, yog'lar eriyotgan payti mana bu insulin qachonki oshib ketsa, insulin oshib ketdi. Demak, yog'lar to'xtab qoladi, ya'ni bloklab tashlaydi-da, yog'larni erishini bloklab tashlaydi. Bu yoqda esa mana bu yoqda yog' deylik. Yog' mana erishni boshladi, bu yerda hech qanaqa to'siq yo'q, ketaveradi. Endi ikkinchi e'tibor beradigan narsamiz bu shirinlik. Shirinlik do'stlar, qachonki shirinlikni ham yesangiz, insulin oshib ketadi, yog'ni erishini bloklab qo'yadi. Mana shu narsaga ham e'tibor berishimiz kerak. Siz parhez taom yetgandirsiz, lekin grammlarini o'lchab yeng. Parhez taom yetgandirsiz, balkim kaloriyasini oshirib yuborayotgandirsiz. Siz, например, 80 kg bo'lsangiz, 80 ni men ko'plab videolarimda aytganman, o'zingizni kilogrammingizni kimdir 100 kg, kimdir 60 kg, kimdir 120 kg o'zini kilogrammini, например, mana siz 80 kg, 80 ko'paytiramiz 24 barobar. Demak, bu 80 kg sizni kilongiz, 24 esa bu 24 soat. 24 soatga 24 soat ko'paytirasiz, bu sizni kilogrammingiz. 80 kg ko'paytiramiz 24 soatga. Kelib chiqqan son 1920 kaloriya. Siz parhez taomlarni yeb, mana shu kaloriyadan oshirib yuborsangiz, mana shu kaloriyadan oshib ketsa, sizda уже o'zgarish bo'lmaydi. Sizda qotib qoladi vesingiz. Do'stlar, keyin yana bir e'tibor beradigan narsamiz, ko'plab savollar beriladi. Dietetikka shokolad yesak bo'ladimi deydi. Yoki bo'lmasa Coca-Cola, zero Coca-Colasini ichsak bo'ladimi? Shakari 0, shakar qo'shilmagan. Yoki bo'lmasa bizga parhezimizga
ta'sir qiladigan narsasi yo'q deydi. Bu prostak marketing do'stlar. Kola zero, kola ham, o'z umuman oddiy kola ham, mana shunaqa shirinliklar, keyin shokolad ham, qora shokoladmi, oq shokoladmi, ya'ni 0%likmi, 75%likmi, 90%likmi? Hozircha umuman yemay turganingiz ma'qul. Chunki mana endi qarang, mana bu yerda hoz buni o'chirib tashaylik. Bu demak tushunarli bo'ldi, ha do'stlar, buni kaloriyadan oshirib yubormaymiz. Keyin yana e'tibor beradigan narsamiz, boshida aytdim-ku, bu kam harakatlik ham. Kam harakat qilsangiz, например, siz 1500 kaloriya bir kunda iste'mol qildingiz, bu yeganingizni kaloriyasi. Где-то 10000 qadam yursangiz, siz 400 kaloriya bundan minus bo'ladi. 400 kaloriya. 400 kaloriya. Xo'sh, 1100 kaloriya, ya'ni umumiy hisobda siz 1100 kaloriyada jarayon bo'lgan bo'ladi. Endi siz umuman harakat qilmasangiz, sizda yog'lar erishi, kaloriyalar yoqilishi kam bo'ladi, bu ortib boraveradi. Ya'ni kaloriya. O'shaning uchun harakat qilish kerak. Xatiyabi bir kunda bo'lmadim deganda 8000 bo'lmasa 10000 qadam yurishingiz kerak. Ana shunga juda ham e'tibor bersangiz, yaxshi vesiz yuradi. Bundan oldin gaplashganimizdek, zero Coca-Cola ichsa bo'ladimi yoki bo'lmasam shokolad yesa bo'ladimi, qora shokolad yesa bo'ladimi degan savolga javob berib o'tib ketayin do'stlar. Qarang, siz parhezingizni boshladingiz. Uglevodga, ugul deb yozib qo'yay, bu uglevod. Uglevodga bo'lgan ehtiyojingiz juda ham ko'p bo'ladi. Mana bu zanjiri, uglevodni zanjiri. Oqsil yeb boshladingiz. Hozir bizda parhezimizda ko'proq oqsil yeyiladi. Ya'ni sizdagi bo'lgan tiyaga uglevodga, mana shirinlikka shirin deb qo'yayin. Bu shirinlik, shirinlik va uglevodlarning zanjiri, do'stlar, zanjiri. Bu yerda endi oqsil yeb boshladik. Oqsil yeb boshladik, bu yerda zanjir uzildi, to'g'rimi? Endi siz masalan zero ichaman deysiz, Coca-Cola mumkin ekan-ku, saxri 0% deysiz yoki bo'lmasam qora shokolad yeyman deysiz. Asta-asta mana bu yana ulanib ketadi uje. Siz oqsillarni yeb boshlab zanjirni uzdingiz-ku, sizdagi bo'lgan shirinlikka bo'lgan ehtiyoj, uglevodga bo'lgan ehtiyoj, oldin tansiq taomlarga, shirin mazali taomlarga bo'lgan ehtiyoj kamaygandi. Endi siz asta-asta zeroni ichdingiz yoki bo'lmasam qora shokolad yedingiz. Mana bu narsa yana o'zini qo'shadi-da, sizda uglevodga tortib ketadi. Bu yoqda esa mana buzilishlar, sriv bo'ladi. Ya'ni sriv deb yozib qo'yaylik-a. Mana. Sriv. Parhezim buzildi deydi-ku. Mana shunaqa narsalar xalaqit beradi. O'shaning uchun do'stlar, hech qachon ya'ni idealizga yetkuningizcha mumkin bo'lmagan narsalardan yemang, marketingni aldovga uchib qolmang. Ya'ni bu 0%lik dietetikki baton, dietetikki shokolad, dietetikki marmelad, dietetikki falon, mana shunaqa narsalarga uchmang. Inshaalloh juda ham yaxshi natija bo'ladi sizda. 14 kunda bu 1 kg ozmaslik, demak kaloriyalaringizni noto'g'ri hisoblayapsiz. Bizda 14 kunda kamida 3 kg ozadi. 14 kunda yaxshi, ya'ni tavsiyalarimga amal qilib borgan ishtirokchilarimiz 3 kg kamida ozadi. Bo'lmasam 4 kg, 5 kg-gacha ham bo'ladi natija. Endi bu organizmga va kilogramga ham bog'liq bo'ladi. Xohlasangiz marafonimizga qo'shiling, bir oyda 7-8 kg-gacha ozsangiz bo'ladi inshaalloh. O'zim sizni yoshingizga va vazningizga, bo'yingizni balandligiga qarab hammasini hisobga olib, inobatga olib menyu tuzib beraman. O'sha menyu bilan boshlab olsangiz, xudo xolasa sizni 3 oyda kamida 21-20 kg natija bilan olib chiqamiz inshaalloh. Mana shu raqamlarga Telegramdan yozsangiz, marafonimiz hali ham davom etyapti. Bemalol minglab insonlar ozishyapti, minglab insonlar ozyapti. Albatta siz ham ozasiz. Kimdir qo'shilmoqchi bo'lsa, bemalol marafonimizga qo'shilinglar do'stlar. Marafonimiz ochiq hamisha. Hamma bilan shug'ullanamiz inshaalloh. Sizlarga kerakli kaloriyani yozib beramiz, kerakli menyuni, retseptni tuzib beramiz, darsliklar beramiz. Xudo xolasa birga 3 oy shug'ullanamiz inshaalloh. Men o'zim postoyanno guruhda savol-javob opa-singillarimizni, aka-ukalarimizni savol-javoblarga berib kelaman. Keyin do'stlar e'tiborini qaratinglar. Ayollar guruhi alohida, erkaklar guruhi alohida.
Ya'ni bitta guruhda emas ikkalasi. Ko'p kishi o'ylar ekan, hammasi aralash deb yo'q. Ayollar guruhi alohida bo'ladi, erkaklar guruhi alohida bo'ladi. Men o'zim savollarga javob berib, hammaga o'rgatib boraman, o'zim tekshirib boraman, ya'ni nima yeyapti, nima qo'yyapti, hammasini kuzatib boraman. Siz agar marafonga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, bemalol marafonimizga qo'shiling. Marafonimiz ochiq, xudo xolasa yaxshi ozib olsangiz bo'ladi. Videomiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman do'stlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.